Assalomu alaykum, Offside ko'rsatuvining tele tomoshabinlari. Endi kechirib qo'yasiz-ku DJ Pelegrim janoblari. Bitta kechgan odam yana kechadi. Siz shu uchun Barselona fanatiman demang hech qachon. Bizda baribir futbol yo'q ekan. Bo'mbo'sh stadionlar, talabga javob bermaydigan chim. Chim muammosini 20-yil da menimcha yopamiz. Yo, futbol o'ynashimiz kerak. Yoki buna futbolni yig'ishtirishimiz kerak. Men transfer narxim balandi. Opa. To'g'risi bu transfer bunaqa pulga meni ham oladi hozir. Rossiyaliklar. Bunaqa pulga meni klubim qo'yavermaydi. Uyalinglar akalar. Birinchi dushman Dilshodbek Kattabek. Messi vatan uchun o'ynamaydi. Deyarli shu. Opa, mana bu qanaqa burilish bo'ldi. Aizlar, men bu qarsak chalmasdan boshqa ilojim yo'q. Kasseris Realdan xor bo'lib ketgan. Benzema juda ham qoqlagan. Qoqlaganda qilardi. Yo'q, chunki Ronaldo bor edi. Qirol, haqiqiy qirol. Busto hayratda dedi-ku. Men futbolni yaxshi ko'raman. Haqqingiz yo'q sharhlashga. Birdan aytishim mumkin, yutqizmadi. Ha, Jamshid, menga futbol to'g'risida gapirma. Ibrohim Ahmedov, Kaka, Messi. Birti. Maski bo'lsa ham kiyib kirardim Barselonaga bor-ku. Mana shunda shimimni ko'tarib. Qo'rqsam Mirjo Qosim pakma solishtiryapman. Bunaqa klublar bo'ladi. Men Xayrulloh Hamidov asabiylashganini hech ham ko'rmaganman. Messi o'ynayapti, nima qilishim kerak? Messi o'ynayapti, nima qilishim kerak? O'zi normal futbolchi bo'lmagan, nima deyapti? Men inzilarim qotib ketdi. Nimadir otdingizmi televizorga shu payt? Janjal bo'ladi. Stop. Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari, assalomu alaykum azizlar. Futbol TV telekanalida biz bevosita ofsayd ko'rsatuvining navbatdagi sonini namoyish etishga tayyormiz. Bugungi mehmonimiz uzoq muddatli muzokaralardan so'ng, hattoki Ronaldo va Messi ham shu darajada muzokaralar olib bormagan. Kimdir Paris Saint-Germainga o'tish borasida, yana kimdir esa Manchester Unitedga kelish borasida, lekin bu inson bilan biz juda ham uzoq muzokaralar olib borgan holda uzoq bir davlatdan olib kelishga qaror qildik va ofsayd ko'rsatuvining ilk birinchi sonida mehmon bo'lgan yana boradan 2 yil o'tib, oxir oqibat yana shu stadionga qaytgan Alisher Uzoqov janoblari. Menimcha bu inson haqida ortiqcha ta'rif berishni hojati yo'q va shuning uchun bevosita aytishim mumkin, Arsenalni jonkuyar muxlisi. Mana bu so'zda ham bir Umid aka ham hali shu yerda mana ma'no bordi, jonkuyar kuydiraveradi deb. Jonkuyar muxlisi, haqiqiy muxlisi. Biz hattoki nechta mehmon kelgan bo'lsa, o'sha har bir mehmon bilan mana shu Arsenal mavzusi, xususan Alisher Uzoq mavzusiga biz xohlaganimizcha to'xtalib o'tdik. Xohlaganimizcha gapirdik va Alisher kirib kelishlari bilan bugun mani eshitasizlar. Endi men xohlaganimcha gapiraman dedilar. Alisher Uzoq, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men xursandman yana taklif qilganingizdan. Chunki ancha gaplar yig'ilib qolgan edi. Men Arsenal muxlislari nomidan ham bazı bir gaplarım belki yeter. Çünkü son paytlarda bu ofsayd ko'rsatuvi xuddi bir Manchester United jamoasi uchun ochilgandek bo'lib qoldi nazarimda. Birinchi hujum yomon emas. Yaxshiyamki shu UzReport Futbol TV telekanallarida shu bosh prodyuser o'zingiz va shu ko'rsatuvni muallifi o'zingiz. Ve Manchester United'in muhlisi hem Oziz. Şunun için Manchester United'in muhlislerini çakırgan halde hazırda ünçelik yakşı formada bulmayan Ozilerin azali rakibiyle Arsenal'ın üstüden, Huli'leden kegençe na orın kulgiler üçün bugün cevap biraz. Bugun aizlar, mana shu yerda bugun ko'rsatuvga ajratilgan vaqt o'zi g'oyasiga yetdi. Qo'rqdi-ku. Bilasizmi o'zi? Ko'rsatuv, ko'rsatuv. Aynan Arsenal mavzusi bilan ochilgan edi ofsayd. Sizning oyog'ingiz shu darajada yengil Arsenal bilan bugun hozir. Yengil keldiki, ko'rsatuv juda ham ommalashib ketdi. Siz birinchi boshlab berdingiz Arsenal haqida birinchi suhbatimiz bo'lgandi. Nimaga sizlar mana menga aytdingiz, sizdan so'rab, nima Arsenal sizlarga nima yomonlik qildi, Ibrohim? Yo'q, nimaga uni qotib tashlash kerak, kulib tashlash kerak. Sizlar ham 2 yil oldin shunaqa ahvolda yuruvdinglar. Hali sizlar o'shandan keyin. Ya, nima? Xuddi shuna 16-17 o'rinlarda yurganlarni men yaxshigini eslayman. Je bo'lmagan o'rtada turnir boshlanganda shunaqa ahvolga tushgansizlar, eslayman. Bu degani azaliy raqib ustidan qotib kulib tashlash kerak degani emas.
Yo, biz sizga achindik. Biz Arsenalga umuman aloqamiz. Siz o'yladik, mana muxbirlar bilan. Sizlar uchun endi o'zingizlarni o'ylanglar. Mana kechagi o'yinlar, Liga chempionatidagi o'yinlar, o'zingizlarni o'ylanglar. Sizlar Manchester United, iltimos. Endi sizning kayfiyatingiz bir ko'tarilgandi, bir adashib, men Tottenham bilan bo'lgan uchrashuvda bir 3-1 hisobda yutib qo'ydi. Bunaqa hisob qachon ko'rdinglar oxirgi marta? Ancha bo'ldi, to'g'ri. Ancha bo'ldi, bunaqa chiroyli o'yin adashibmas. Chiroyli o'yin bo'ldi kechagi mana Tottenhamga qarshi. O'sha eng tarixiy derbi deb nomlanadi bu derbi. Eng prinsipial derbi, jamoalarni nechinchi o'rinda turishidan qat'i nazar, har bir shunaqa derbilar juda emotsiyaga, hissiyotlarga boy o'tadi. Shuning uchun kechagi o'yin juda prinsipial edi. Jamoa va nihoyat yaxshi o'ynadi, chiroyli o'yin qilib berdi. To'g'risini aytaman, men ancha bo'ldi Arsenal ishtirokida bunaqa o'yin ko'rmaganim. Kecha juda chiroyli o'yin namoyish etib berishdi. Endi sababini aytishim mumkin. Asosiy tarkib sekinasi shakllanib kelyapti. Undan qancha shakllanish mumkin? Necha yil shakllanish mumkin? Mayli, shunga oydinlik kiritaylik. Yo, men bu mavsum haqida gapiraman. Ha, mavsum haqida. Bu mavsum boshida deyarli jamoani 60-70% asosiy tarkib o'yinchilari yo'q edi. Endi shu sabab ham jamoani bosh murabbiysi ham ancha yoshli qilayotganligi sababli boshida ancha yomon o'yin namoyish etishdi. Ochig'i men to'g'risi mana 3ta turdi, 3ta g'alaba, so'nggi 3ta turdi. Bunaqa o'yin kutmagandim. To'g'risi, lekin mana yaxshi tarafga o'zgarish bor. Keyin hali yana bir muxlisingiz bor-u sizni, Manchester United sizning o'rtog'ingiz Muhibulloh degan bola. Sizni ham o'rtog'ingiz. Bizlar do'stimiz umumiy. Shu bola ham mana kechagindi qaysir ko'rsatuvingizda kelib, stadionda hech kim yo'q. Arsenal o'ynayapti shekilli. Bu ofsayd ko'rsatuvini muallifi Ibrohim Ahmedov degani Muhibulloh. Bu ko'rsatuvga hamma xohlagan gapini gapiradi degani emas. Ha, buni esingdan chiqarma. Arsenal Angliyada passishamiz bo'yicha eng yuqori o'rinlarda turadigan jamoa bo'ladi. Va birinchi o'rinda turadi biletlarning narxini qimmatligi bo'yicha. Shuni hech qachon esingdan chiqarma. Kecha aytsam, passishamiz desam, ha. Men bunaqa so'zlarni tushunmayman dedi. Darrov zadini yoqib yubordi. Takshdi. O'rinli tanqid bo'lsa, gap bo'lishi mumkin emas. O'rinli tanqid misol uchun 3ta tur oldim. Arsenal 20-o'rinda ketyapti. To'plar nisbati -9. Bitta ham gol ura olmadi deb turib tanqid qilinsa, men bu tanqidga to'g'ri qabul qilardim bu tanqidni. Lekin noo'rin tanqidli mani jahlimni chiqaradi. Qaysi biri? Mana misol uchun bir oldingi ko'rsatuvimizda Muhibulloh shunday degandilar-da, Arsenalni bugungi kunda mahallamizni bolalari ham yutadi degan. Shunaqa ham. Endi bu qanchalik to'g'ri bu? Ana endi qarab turing. Qanchalik to'g'ri bu? O'sha siz ko'rgan ko'rsatuv, oxirgi ko'rsatuvda men Muhibullohga yana savol berdim. Esingizda bo'lsa, bir aytuvdingiz, mahallam bolalari ham yutadi deb. Deganimda Muhibulloh javobini eshitdingizmi? Yo'q. A mana yutdi-ku. Quyi divizyondan chiqib birinchi turda Arsenallarni mag'allam bolalarini dedi. Bu haqiqatmi? Yo'q, bu haqiqat. Yo'q, bu haqiqat emas. O'zingiz ham ikkilanib qoldingiz. Yo'q, yo'q. Qanaqa mahallani bolalari deganda siz Brightonmidi? Brentford. Brentford. Brentford Liverpoolga ham 3ta gol urdi kecha. Hali sizlar bilan ham o'ynaysiz, xotira olmang. Menga qarang, yana bitta gap. Qaysi bu mahallani bolalari deganda siz tushunchingiz qanaqa siz bilan Muhibulloh majoziy ma'noda aytyapti. Majoziy ma'noda bo'ladigan bo'lsa, unda bu gapingizni siz majoziy ma'noda javob berishingiz kerak bo'ladi. Majoziy ma'noda javob bo'lish kerak. Majoziy ma'noda savol bo'ldi, majoziy ma'noda javob bo'ldi. Debyutantga boy berilgan mag'lubiyat Arsenal deysiz. Siz Angliya Premier Ligasini necha yildan beri kuzatasiz? Kuzatamiz anchadan beri. Bu holat birinchi marta bo'ldi. Yo'q, birinchi marta emas. Bo'ldi, nimaga unda o'zingizlarga o'zingizlar qarshi chiqyapsizlar? Endi joyi kelib qoldi, gap o'rni kelib qolish, mahalla bolalari ham. Noo'rin kelyapti bu gaplar, noo'rin kelyapti. Hurmatli Super Ibrohim janoblari. Noo'rin. O'rinli tanqidni men har doim to'g'ri qabul qilganman. Men bugun Arsenalni ballishlari nomidan gapiraman va men o'zimni sevimli jamoamni qo'limdan kelgancha himoya qilaman. Chunki, xo'p, nima chunki 2 yil avvalgi narsani eslaysizmi suhbatimizni? Hozir nima o'zgardi dedim. Arsenal qachongacha dedim. Necha yildan beri chempionlikni ko'rmaydi. Sen mana shu mavsumda bo'ladi. Yo'q, keyingi mavsum ham o'tdi. Undan keyingi mavsum ham o'tdi. Sabr qilishni o'rgatadi dedingiz-ku, to'g'rimi? To'g'ri. Qachongacha sabringiz kosasi to'lmaydi? Yo'q, to'lmaydi. Men oxirgacha shu jamoaga muxlislik qilaman. Mayli, sizlar mana shu
Angliya Premier Ligasini ham, kuboklarini ham, Liga Chempion hammasini yutinglar. Manchesterni ham yutsin. Xo'p. Men shuni tilayman sizlarga. Men bir Arsenalni muxlisi sifatida sizlarga mart bo'lib shu narsani tilayman. Manchester United ustidan tilayman. Alamdan aytayapsiz. Nega alamdan? O'zingiz bilib turibsiz. Men alamdan aytayapsiz. Boshqa ilojim ham yo'qdi chunki Arsenal o'zi ola olmaganda nima deysiz? Bitta kubok oldinglar-da. Boshqa hech narsa ola olmadinglar Arteta kelgandan keyin ham. U ham shu Artetaga rahmat deyish kerak. Yo'q. O'zi hamma yoni eshiting. Men bir mart bo'lib aytibmanki, men roziman. Men addushi aytibman, roziman. Hamma kubokni sizlar yutinglar. Ilohim tilinglar har doim shunaqa nechidir qarich va yurursin-da, boshqalarni ustidan kulib yuraveringlar. Roziman. Lekin men baribir jamoamga sodiq qolaman. Chunki men rohatlanaman bu jamoaning o'yinini ko'rsam. Shu jamoaning libosini ko'rsam, shu jamoaning muxlislarini, o'tdagi muhitni, maydonini ko'rsam. Lekin men hech qachon, misol uchun Unitedni mana so'nggi turdagi mag'lubiyati deymizmi? Yoki bar bo'ladi. Har bitta jamoada bo'ladi bunaqa qora paytlar. Men hech qachon eslamayman, to'g'risi bir uni raqibi, azaliy raqibining jamoasini muxlisi sifatida noorin ustidan kulganlarimni to'g'risi eslamayman. Shuning uchun naqa qilmanglar, Super Ibrohim. Yo, endi mantiqan ham o'ylash kerak edi mana misol uchun qara, Alisherjon. Qani mantiqan ayting. Ayting, Arsenalni misol uchun qanaqadir o'sha oxirgi yillardagi o'sha nechi yil bo'ldi chempionlik oxirgi marta qo'lik? Ancha bo'ldi. Nimadir o'zgarish bo'ldimi klubda? O'zgarish bo'ldi, yomon tarafga o'zgarish bo'ldi. Xo'p. Avvalo endi agar sababini so'rayotgan bo'lsangiz, men o'zim fikrimni aytayman. Xo'p. Sababini so'raydigan bo'lsangiz, jamoaning umumiy siyosatida kamchiliklar bor deb o'ylayman. Bu yerda nafaqat o'yinchilarga bog'liq, balki shu jamoa rahbariyatiga ham uzluksiz bevosita bog'liq taraflari bor albatta. Misol uchun, elementar o'sha mablag' masalasida. Faqat bu yilgi mavsumni inobatga olmaydigan bo'lsak, mablag' masalasida, hattoki Arsen Venger so'nggi yillardagi o'sha unga bir transfer uchun berilmagan summalar haqida mana so'nggi intervyularda qayta-qayta takrorlayapti. Menga shunaqa imkoniyatlar berilmagan, menda bunaqa transferlar bo'lmagan, bunaqa imkoniyat bo'lmagan deb mana so'nggi intervyularda 2-3-tasida gapirdi. Shu o'rinda Venger haqida bitta qo'shimcha qilaman, balki meni fikrim noto'g'ri yoki to'g'riligini aytib o'tasiz. Har holda Arsenal muxlislari nomidan gapiryapsiz-ku. Venger asosan qanaqa futbolchilar? U transferga uncha qiziqmas edi. Venger asosan o'sha maktabdan futbolchilar. Nimaga olardi? Nimaga? Shartnomasida har doim band qo'shardi, agarda sotilsa, Venger pul ishlardi. Bundan xabarim yo'q. Yo, bundan xabarim yo'q. Uni sababini aytaman. Chunki o'sha davrda aynan Venger, o'sha Manchester United, Arsenal o'sha gegemonlik qilgan paytlari katta futbolga katta summalar kirib kelmagan edi hali. To'g'ri. Lekin o'sha payt uchun ham ishlatiladigan pul katta edi baribir. Yo'q, unchalik katta emas. Misol uchun Nikolay Anelkani olgan 900 mingga ham olganda, hattoki 1 millionga olmasdan turib, 2 yilmi, 1 yildan keyin 20 millionga Realga sotgan. Seri Anrilarni, Berkamplarni arzimagan summaga olgan u bolalarni-da. Lekin Vengerni o'sha chempionlikdan tushib, o'sha kuchli to'rtalikka o'rnashib qolgan davrlarida katta mablag' futbolga kirib keldi. Zidane bilan boshlandi. Ha, katta mablag' futbolga kirib kelishi boshlandi va natijada Arsenal o'sha maydonini o'zgartirgan va qanaqadir qarzga kirib qolgan, kredit deydimi, o'shanga kirib qolgan, shu bilan ovora bo'lib qolgan va Arsenalda hech qanaqa Abramovich yoki Manchester Citydagi sheyxlar, unaqa holatlar kuzatilmadi. Natijada biroz qiyinchilikka duch kelib qoldi. Aynan Arsen Venger. Undan keyin bo'lsa, o'ylashdiki, demak, Vengerni davri tugadi va yaxshi boshqa murabbiy olib kelishimiz kerak deb o'ylashdi va keyingi tanlangan murabbiy ham bu juda katta xato bo'ldi. Enerik. Undan keyingisi ham o'ylayman, bu Arteta ham juda katta xato. Endi uni Emri har holda magistr bunday olib qarasa, murabbiylik borasida katta jamoalarda deb o'ylamayman. Villarreal, Sevilla PSG'ga murabbiy kerak emas. Hop, qarang, Arteta ham Arsenalning sobiq o'yinchisi, Sulsher ham MU'ning sobiq o'yinchisi va ikkisi ham katta jamoani deyarli bir vaqtda qabul qilib oldi. Xo'p. Sulsher sal ilgariroq. Endi deyarli deyapman. Endi farqini ko'ring, ko'rsatayotgan natijasini. Mana bunga nima deysiz? Futbolchi sifatida Sulsher anchagina Artetadan aqlliroq futbolchi bo'lgan. Artetani men juda zo'r futbolchi bo'lgan deb aytolmayman. Artetani misol uchun
Arsenal'ga kelganda Arsenal'ni jamoadagi kayfiyatiga pozitiv tarzda ta'sir qila oladigan darajadagi o'yinchi bo'lmagan. Sulshirni bittagina o'sha Chempionlar Ligasidagi urgan finaldagi golini o'zi uni jamoaga kelishi uchun jamoani ruhiyatini ko'tara oladigan darajadagi motivatsiya bera oladigan holat bittagina gol. Lekin Arteta'da futbolchi sifatida bunaqa holat kuzatilmagan. Kuzatilmagan. Shuning uchun psixologik tarzda bu vaziyatda ham jamoaga agarda Anrimi, hech bo'lmasa Vieirami yoki Piresmi, hech bo'lmasa yoki Toni Adams deymizmi? Ruhiy pozitsiya bera oladigan darajadagi o'yinchi bo'lishi mumkin edi. Endi Anrini olib kelishini hojat yo'qligi o'sha u murabbiylik qildi qaysidir klubda. Monakoda. Monakoda hech narsani qoyilata olmadi va uni Arsenalga olib kelishdan foyda yo'qligini baribir rahbariyat tushungan. Lekin nima uchun agarda siz aytayotgan fikrlar meni nazarimda baribir u klubda katta-katta mutaxassislar ishlaydi-da. Yo'q, menimcha katta-katta mutaxassislar ishlamaydi. Va solishtirsak, hozirda shu Edu kelib sport direktorlik qilyapti. O'zi hozirgi pallada menimcha aqlli odamlar ishlamayapti jamoa. Siz shuni ham bilasiz. Ha, meni o'zim shaxsiy fikrimda o'zi normal odam ishlamayapti. Chunki mana ko'ringda elementarni jamoa 20-o'rinda mana 3-ta tur oldin ketayotdi. 0-9 to'plar nisbati. Bundan-da yomonroq bo'lishi mumkinmi? O'sha davrga kelib. Chunki 21-o'rin yo'q. Yo'q, bundan yomon bo'lishi mumkin emas. Nimani kutishdi? Nimani kutishdi? Hozir zamon tezlashgan. Har bir jamoa boshqa любой jamoaga e'tibor bersiz, bunaqa holatgacha murabbiyni ushlab o'tirishmasdi. Ani shuni tushunmayman. Bunaqa holatgacha shundan kelib chiqib etishi mumkinki, hozirda jamoada aqlli rahbarlar ishlamayapti. Ana endi sababini aytmoqchiman. Nima uchun bu solishtirish bo'ldi? Mana misol uchun Arteta Sulshir. Deyarli deyapman, bitta vaqti keldi. Arteta murabbiylik qilyapti, Arsenalda o'zgarish yo'q. Shunda ham Arteta'ni bo'shatish haqida balandparvoz gaplar chiqmayapti. Lekin Sulshir birinchi mavsum keldi, jamoani 3-chi o'ringa olib chiqdi. Ikkinchi mavsumda jamoani 2-chi o'ringa olib chiqdi. Va hozir siz aytgan o'sha mag'lubiyatlardan keyin Sulshirni tezlik bilan alishtirish kerak degan xulosalar kelishyapti. Nima uchun Arteta haqida bunday fikr bildirilmayapti? Shuning uchun aytayapman-da, jamoada aqlli rahbarlar ishlamayapti hozir. Biz sport direktori o'sha oldingi o'zimizning o'yinchimiz Edu. U yaxshi scout bo'lishi mumkin. Masalan, chun Martinelli de kabi yosh iste'dodlarni topib kelishi mumkin jamoaga, lekin u jamoani siyosatini to'g'ri olib bora oladigan darajadagi sport direktori emas. Va umuman Kronke, Stiv Sten ota-bolalar. To'g'ri, bu yil mana yozgi transfer bozorida eng ko'p pul ajratgan jamoa Arsenal bo'ldi. To'g'ri, lekin bundan chetdan qarasangiz 153 million ishlatilgan kim oldi degan savol ham tug'iladi. To'g'ri. Bu unaqa katta summa emas-ku hozirgi kunda. To'g'ri, lekin eng ko'p rasxod qilingan bu Arsenal bo'ldi. Bu yilgi transferlar bozorida eng ko'p pul ishlatgan jamoa butun Yevropa bo'ylabdi. Lekin ko'pchilikda chetdan qarasa kim oldi o'zi bu pulga degan savol ham bor. Balkim haqiqatdan ham, balkim adashayotgandirman, bu loyiha, ya'ni loyiha deyiladi baribir. Kelajak uchundir. Chunki sotib olingan futbolchilarni o'rtacha yoshi 21-22 yosh. O'rtacha yoshi shunaqa sotib olingan futbolchilar. Balkim ular haqiqatdan ham 2-3 yil ichida eng yaxshi jamoa futbolchilariga aylanishi mumkin. Balki o'zingiz shunga ishonasizmi? Shu fikri oz bildirayotgan shu fikringizga o'zingiz ishonasizmi? Bundan 2 yil avval ham shunaqa fikr bildirgandingiz-da. O'shaning uchun men ko'rsatuvni yana boshqatdan ko'rib chiqdim deb savolingizga kelishdan oldim. Nima o'zgarish ro'y berdiki Arsenalda bugun Alisher Uzoqov kelib hali hammanga ko'rsatib qo'yaman dedi. Haligi kesha bor-ku, to'tiqushga yasha. Traktor haydashdan oldim. Tan olamiz endi albatta. Nima deydi agar o'ynamayotgan bo'lsa o'sha murabbiy tanlashda juda katta xatoga yo'l qo'yildi o'sha Venger ketgandan keyin. Anchagina tajribali murabbiy kelish kerak edi. Hech bo'lmasa katta sendagi odam kelish kerak edi, Elderdaysdagi. Chunki bu Emery tam Arteta trener emas, Arteta to'g'risi. Balki yaxshi natijalar ketib qolar, bilib bo'lmaydi. Mana 3 ta ketma-ket g'alaba, keyin kechagi o'yin ham anchadan beri kuzatilmagandi, to'g'risi. Unaqa o'yin o'ynamayotdi. Kecha haqiqatdan Tottenhamga qarshi
yaxshi o'yin namoyish etib bera oldi. Rejissyorimiz bor, o'sha kechagi o'yin haqida aytmoqchiman. Rejissyorimiz bor, juda ham yaxshi tanisiz, Eduard Musailov degan, Chelsea ni ashaddiy muxlisi. Eduard aka, privet. Bilasizmi, Eduard aka nima dedi bugun ertalab Fayzi tongga efirga kelishi. Ular kulganlar. Nimamish? Qarang, taqqoslash qarang. Arsenal birinchi bo'limda 3 gol urdi, xuddi Chelsea dek o'ynadi, deyapti. Gapsizmi? Ta'rif qarang. Arsenal o'zi biz avvalgi Arsenalni ko'rdik, demayapti Eduard aka. Вот как Челси они играли вчера, допустим. Худо Челси деген ойнады. Көрдіңіз бе? Хатта ки мен Эдуард Мусаев бабыр, нима дейді? Ортада тұрып пікір білдіретін инсан де, ашучасыға. Айтмады ям де, шу ортада тұрып пікір білдірмейді. Эдуард деген таза, шу Челси тарапында тұрып пікір білдіретін инсан. Ая, жақсы таниды. Худо Челси деген ойнады бірінші болды. Екінші болымды тажаварды ойнады. İkinci bölümde hem doğru oyun kılıştı. İkinci bölümde şu hesabını saklayıp kalıştı oyun kıldı. Taktiki şuna kabuldu. Ortada yani himoyadan kelib chiqqan holda o'yin qilindi ve natijada hisob ushlab qolindi. Bilasiz, mana shu Muxbirlar bilan bo'lgan efirdan keyin ochig'ini aytishim mumkin, menga ham shu ijtimoiy tarmoqda, ijtimoiy sahifalarimda juda ham bir qo'shtirnoq ichidagi chiroyli xabarlar keldi. Buni tan olishim kerak. Yashirib o'tirmayman, azizlar. Yo, endi mana hozir o'sha O'zbekistondagi menimcha Arsenal muxlislarini oladigan bo'lsak, biri kelib o'tiribdi-da hozir yonimda mana. Biri. Lekin aniq konkret bir fikr bildira olmayapsiz, o'zingiz bilyapsiz, to'g'rimi? Chunki Arsenalning ahvoli og'irligini bu konkret savol bering. Kecha boshlangan holat emasligini. Siz konkret savol berdingiz menga? Kecha boshlangan holat emasligini. Konkret savol bering, konkret javob bering. Nimasi bilan hali ham Arsenaldasiz? Nimasi bilan? Men juda ham ko'p muxlislarni bilaman. Mana nimasi bilan emas? Napoliga bir umr muxlislik qilgan umidiga mana Roma'da yürüttüler ağzı. Yani savalizi verin. Ne mersi bilen hala hem Arsenal'ın muhlissiz dediniz, doğru mu? Bana savalı. Konkret savalı, şimdi yani konkret cevabı. İştemiz. Bu halet uzumdan kep çıkan halde. Arsenal'dan mes. Uzumdan kep çıkan halde. Bu vafadarlık belgesi, avala. Hop. Bu şistiyorkalik bize doğru kemiydi. Şahsen bence doğru kemiydi. Bu hayat. Hayotda har xil kunlari bo'ladi. Yaxshi kuni bor, yomon kuni bor. Va shunaqa vaziyatda biz o'sha muxlislik qiladigan jamoalarimizni yoki bo'lmasam atrofimizdagi do'stlarimizni yoki kimdir yaxshi kunida qo'llab-quvvatlab, yomon kunida uni tashlab ketadigan bo'lsam, shaxsan o'zimdan kelib chiqib gapiryapman-da, men o'zim yaxshi odamman deb o'ylamayman. Agar uni yaxshi kunida qo'llab-quvvatlab, yomon kunida tashlab ketadigan bo'lsam, demak men mard inson emasman. Shundan kelib chiqib, o'zimni hayotiy prinsiplardan kelib chiqib aytishim mumkinki, jamoa hozir 20-o'rinda bo'ladimi yoki chempionshipga tushib ketadimi, men bar bu jamoani har bitta o'yinini kuzataman va oxirgacha muxlislik qilaman. Chunki bu bolaligimdagi jamoa. U meni bolaligimmi? Ha, albatta bir kam. Meni bolaligimni eslatadi, xotiralarni eslatadi. Shuning uchun o'zimni prinsipim. Konkret javob oldingizmi? Olyapman, ketidan yana bir savol tug'ildi. Yana konkret savol bor. O'sha ofsayd ko'rsatuvini birinchi sonida mehmon bo'lganingizda siz Bakudan qaytgandingiz. Chempionlar ligasi o'sha finalda Chelsea bilan Arsenal o'ynagandi va hattoki shunaqa kelgansizki, hafsalangiz pir bo'lgani birinchisidan. Stadionga tushib o'sha bu O'zbekiston chempionatimi deb hayratda qolganingiz, o'sha televizorda ko'rayotgan APL o'sha London derbisini u yerda xuddi O'zbekiston chempionatidagi ko'rganingiz. Birinchidan hafsalangiz pir bo'lganini aytgansiz. Ikkinchidan Arsenal jamoasini mag'lubiyatdan tushkunlikka tushganingiz va bu sizni shaxsiy hayotingizga o'z ta'sirini o'tkazadim degan savolimga ha deb javob berganingiz, chunki bu meni jamoam, o'sha boyiga javob bo'lgan, meni yoshligimni eslatadi va meni shu yoshligimdan bugungacha sevgan jamoam mag'lubiyati meni tushkun holatga tushib qoladi, tushirib qo'yadi. Bu psixologik jihatdan ham, misol uchun kecha agar Tottenham 3-0 hisobida Arsenalni yutganda, bugun qanaqa kayfiyatda o'tirardingiz? Bu sizning shaxsiy hayotingiz, shaxsiy ishlaringizga o'z ta'sirini o'tkazmaydimi? O'tkazadi. O'tkazadi. Endi arziydimi shu sog'lig'ingiz uchun demoqchiman? Ya, misol uchun oldingidagi haligi u darajadagi siqilishlar bo'lmaydi. Baribir odam yildan yilga o'zgaraverar ekan-da. Misol uchun 2 yil oldingi Alisherni hozirgi Alisherga albatta farqi bor.
Shuning uchun o'ylaymanki, albatta ta'sir qiladi. Agarda kechagi o'yinda mag'lub bo'lganda, balki bugun nisbatan sal boshqacharoq kayfiyat ko'tarib. Yoki kelmagan ham bo'lishi mumkin edi. Yo, kelardim. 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 Albatta kelardim. Bu gaplarni men aytsam bo'lmasdi o'rtoqlar. Endi to'g'risida sizning ham shaxsiy hayotingiz bor, sog'lig'ingiz bor. Chunki Alisher Uzoqovning hozir mana odam o'zgardi, ancha o'zgardim, ko'nikdim dedingiz-ku, bilasizmi? Birinchi sondagini muxlislar ko'rmagan bo'lsanglar, bu eng qizig'i YouTube'da yo'qda, endi qo'yamiz, bitta qilib qo'yamiz deb kelaverdi. Birinchi sonda nima deysiz? Arsenal muxlislarga sabr qilish o'rgatadi deysiz. O'zgartirdi mana sizni ham. Bo'ldi, bu yog'iga oldindagi asabiylashish yo'q, bu konkret fakt bu. To'g'ri, bu to'g'ri qabul qilyapmiz shu. Fakti. Lekin ya asabiylashish bor. Asabiylashim o'yinni ko'rayotgan paytlarim asabiylashaman. Ayniqsa so'nggi paytlarda o'sha Artetadan juda ko'p jahlim chiqdi. Aynan murabbiy sifatida juda asabiylashdim. Lekin shu Arteta kelgandan beri men bir murabbiy sifatida maydonda qanaqadir o'zini bir taktikasini, o'zini strategiyasini qo'ya olgan bittagina o'yin ko'rdim shu kecha Tottenhamga qarshi. Hatto undan oldingi ikkita g'alabasini ham men bir murabbiy sifatida qanaqadir strategiyasi hisobiga, taktikasi hisobiga yutdi deb o'ylamayman. Faqat bu kechagi o'yinni men kelgandan beri men bitta shu o'yinni ko'rdim deb o'ylayman. Bir murabbiy sifatida. Bir narsa aytaman, Alisher Uzoq bilan shaxsan men Arsenal o'yinlarini ko'rganman. Birga o'tirib ko'rganmiz. Bu insonni qanaqa asabiylashishini ochiqchasiga aytish mumkin, men bilaman. Biz muxbirlar bilan shuning uchun bu insonga, bu insonning sog'lig'i, bu insonning asablarini o'ylagan holda efirda aynan mana shu mavzuni ko'tarib, balki bo'ldi Arsenalinam deb shu ketarlami degan maqsadda yo'q, yo'q bugun boshqacha bir jangovar ruhni keltira oldimizga. To'g'risi hamdi. Rost shunaqa niyatingiz bor ekan, mana Elmurod Haqnazarovdan o'rganing. Kumin bilan gaplashib o'tiradi, bilasizmi? Kumunga taktikalar tuzib beradi, kumunni lekin ozgina bo'lsa odam qilishga harakat qilib ko'rdi. A siz nimaga Arteta bilan gaplashmaysiz? Hech bo'lmasa shunaqa. Men Eduga yozdim. Sizda ham mana ko'r, mana ajizlar. Barselona, Arsenal muxlislari muxlislarni mana shu holatga olib kelib qo'yadi. Ko'rdingizmi? Mana Elmurod ham Eduda mana 274 ming odam bor ekan Instagramda. Nimasiga qotta ketadi, hayronman bu bola. To'g'ri, sport direktor. Screenshotga yubormadingizmi? Galchiga. Eduda yozdi mana. Tomiyasu o'ng qanot himoyachimizgacha o'yin eng yaxshi o'yinchisi bo'ldi. Uchrashuv. Uni sotib olishdan oldin o'sha o'ng qanotda muammo bor edi. Men unga yozib yuborganman, mana Instagramiga By Denzel Dumfries deyapman. Ya'ni Denzel Dumfries futbolchi bor, shunaqa. Shuni sotib olding, 20 millionli futbolchi. Juda yaxshi o'ng qanot himoyachi. O'qigani ham bir tinga oladi. O'qidimi shu? Yo'q, o'qimadi. 234 mingta odam bor ekan. Nimasi katta ketadi? Siz endi ketidan bitta screenshot qiling-da, stranitsangiz deb, buni tashab qo'ying. Nokor, nok yana qari, yana nima yozyapti ekan? Nok kirsa Galchkes turibdi. 2.5 millionta obunachingiz bordi. Tushunmadim deydi. Keyin sizga ser, hello ser. I am so sorry deydi sizga. Nima qiling keyin? Rostdan ham shundan keyin ish rivojlanib ketib qolsa, kim biladi deysiz-da, to'g'risi. Xullas eshitishmadi mana. Lekin mana nima deydi? Baribir muxlislik qilamiz jamoa. Mana misol uchun sizning fikringiz bo'yicha Arsenalni endi bu fikr 2 yil oldidan bergansiz. Fikr shu narsani hal qilmasligini qisman bo'lsa ham hozir tushunib turibmiz. Arsenalni rivojlantirish uchun nima qilish kerak? O'tgan safar nimadir qilib ko'rmoqchi bo'ldingiz. Mana hozir nima qilgan bo'lardingiz? Arsenal tarkibini o'zgartirish uchun. Yo, tarkib o'zgarishga o'zi hojat ham yo'q. Men shu tarkib yaxshi. Shunda foydasi yo'q ekan-da o'sha. Foydasi yo'q. Endi shakllanib bo'ldi. Menimcha shu tayanch yarim himoya zonasini yana ozgina biroz mehr berilsa, menimcha bitta hujumchi, yaxshi hujumchi olinsa, menimcha sekin iziga tushib ketadi. Chunki haqiqatan boy aytib o'tganimdek, juda potensial yoshlarda hammasi. Kecha ham o'yinni deyarli 70%ini hal qilib qo'ygan bolalar, bittasi 19 yosh, bittasi 20 yosh. Smith Rowe, Saka. Ben White himoyachimiz 23 yosh, Tomiyasu 22 yosh, Gabriel 22 yosh, Tierney 23 yosh, Ramsdale darvozabon 23 yosh. Thomas 24 yosh, Pati, Lakongani olishdi 21 yosh adashmasam. Hammasi yoshlar. Balkim haqiqatdan ham va qanaqa yoshlar terma jamoaga taklif qilingan, ya'ni birinchi terma jamoaga jalb qilingan yoshlarda. Balki haqiqatdan ham shu 1-2 mavsumda balkim yaxshi bularni haqiqatdan ham tushunib
to'g'ri strategiya berib ularni maydonda o'ynata oladigan murabbiy bo'lsa, balkim yana o'zini o'sha eski top paytlariga qaytar balki. Tushunarli. Va men hozir vaziyatdan unumli foydalanib Arsenal mavzusini sekin yopamiz, degan boshqa gapingiz yo'qmi? Shaxsan o'zimni nomimdan Muhibulloh uzr so'ragan bilmayman, yo'q sizdan ko'rishdingiz-ku, to'g'rimi? Uzr bo'lmadimi? Yo'q, u orqaga qochdi. Mana Muhibulloh ham qo'shamiz. Muhibulloh va o'zimni nomimda mana Arsenal muxlisidan diliz. Men sizni zo'ylab gapirdik biz. Mayli, Arsenal muxlislaridan uzr so'raymiz agarda xafa qilib qo'ygan bo'lsak. Hech qanaqasiga isbotlab bera olmadilar-ku, lekin biz qanaqasiga nimani isbotlab berishim kerak? To'xtang, siz o'zingizdan o'zingizga demi? Nimani isbotlab berishim kerak? Oxiri talab qo'ydingiz-ku, Arsenal ishlari o'zgarmadi deb. Xo'p, o'zgardi, yomon tarafga o'zgardi. Men bor narsani aytdim, hozir men zo'r bo'lib ketdi desam nima bo'ladi? Yolg'onchi bo'lib qolaman. Tamomman yomon tarafga o'zgardi, yomon taraf. Demak, bizni bildirgan fikrlarimiz o'rinlimi? Yo'q. Yomonni yomon deydimi? Yo'q. Sizlar agarda boy aytdim-ku, 20-chi o'rinda ketyapti Arsenal. To'plar nisbati -9 deb turib tanqid qilganingizda men indamasdim. Stadion bo'm-bo'sh, hech kim yo'q, xuddi Arsenal o'yini unaqa, bu noto'g'ri fakt. Men keltiraman, beraman. Bu noto'g'ri fakt. Mahallani komandasi, bu ham noto'g'ri fakt. İkide noto'g'ri fakt bilan sizlar Arsenal ustidan kuldingizlar. Shuning uchun men keltirib berdim deb qo'yaylik. Bo'ldi, yopdik Arsenal mavzusini. Uzr. Uzr Alisherjon akasi, uzr. Yopdik mavzuni. Gathers. Ana endi keling, bugungi kunni eng muhim ikkita voqeasi. Hop. Ronaldoni Unitedga kelishi, Messini Paris Saint-Germainga ketishi. Sizni shaxsanizdan anchadan beri uzoq anchadan beri futbol ko'rasiz. Men juda xohlagandim shu ikkita buyuk futbolchini bitta jamoada ko'rishi va shu bitta jamoada kutgandim bir shunaqa hol yaqin kelib qoldi-yu, bir u ham ketaman, bu ham ketaman deganda Messini Juventus olaman deb qoldi, tam nimadirlar bo'lib qoldi-yu, PSG ham Ronaldoga qiziqdi. Juda xohlagandim, kutgandim. Chunki baribir bizlar bir tarafdan baxtlimiz deya olaman, chunki shunaqa ikkita buyuk futbolchini davrida yashaganimiz. Biz bemalol nechidir yillardan keyin biz bularni o'yinini bevosita ko'rganmiz, sharhlaganmiz deb bemalol maqtanib ichimiz mumkin bizdan keyingi avlod. Juda kutgan edim. Ammo afsus shunaqa bo'lmadi. Endi Messini PSG'ga o'tishini ochig'i men juda bir mazza qilmadim. PSG o'zi men juda mehr berib yubormayman. Simpatiya yo'q, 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 yo'q. Uncha simpatiya yo'q. Lekin Ronaldo o'sha City'ga yo'lga chiqib ketib, Unitedga o'tib ketganiga men qoyil qoldim. Bu juda yaxshi, nima deydi, qadam bo'ldi. Haqiqiy erkak nishini qildi. Ha, yaxshi, juda qadam. Futbol uchun, futbol uchun. Umuman shaxsni o'zini prinsiplari uchun, futbolchi sifatidagi o'zini prinsiplari uchun juda to'g'ri qaror qabul qildi deb o'ylayman. 36 yosh, adashmasam hozir necha? 37mi? 37 yosh. Juda to'g'ri qaror qabul qildi deb o'ylayman. Va kelgandan keyin ham shunchaki yugurib yurgani yo'q. Gol uryapti. Gol uryapti, foydasi ham tegyapti. Faqat tan berdim bu holatga. O'sha fikringizni misol uchun Ronaldoda ko'rishimiz mumkin-a? Ya'ni motivatsiya berish borasida. Ronaldo keldi. Yoshlarga haqiqatan shunaqa bo'ldi. Jamoadagi yanada Fernandeshan, ayniqsa Pogbani yanada bunaqa shakllanib ketishi, umuman o'yin uslubi ham birdan o'zgarib ketdi. Aynan o'sha Martial, Rashfordga umid bog'lanib, Cavaniga umid bog'lanib qolgan edi hujumda. Va ular unchalik tortisha olmayapti, sekin qanaqadir sifat sezilayotgandek edi. Va o'sha bo'shliq Ronaldoni nomi bilan to'ldirib ketildi-da. Nomi bilan shunday to'ldirildi. Endi Messi nimani to'ldirishga bordi bilmadim, lekin nima deysiz Messi? Misol uchun mana Messi pul. Yo, yoki u pulni City ham berardi, mayli, unchalik bo'lmasa ham, lekin undan kamrog'u, lekin endi Superliga. Bu sabab, bu sabab shahar. Manchester va Parij. Ha. Shu. Neymar, Eiffel binosi. Neymar, Neymar va De Bruyne. Mbappe yoki Foden, nomlar hamda. Bu istisna Parij. Parij anotan tangari bolalaringizda Parij o'tmadi. Mana kuzmasa Parij deydi-ku, xuddi shu. Xo'p, bu yerdagi holat, u baribir Barselonada lider edi-da, qirol, tan olish kerak buni.
Peki o yerde hatta ki zahireye otkızıp koyarken vakti ozu düşünme yaptı, ne mi böyle yaptı? Belki biraz vakt talep kılınır. Şimdi bari Messi'nin istidadına hiç kanaka şey çıkan bir yok. Yok, bu anık, bunu inkar etme olmaydı. Şimdi hazır mevsim başlandı, şimdi bir ay oldu başlandı yani. Benimce yani uzun oyununu topu getirdi. Şimdi oyunu gördüm, hala misal için netice yok, doğru. Gol ya ki asist yok, lakin oyun üslubu hala yani var. İşte cereme zarbalarında hafliydir, işte, driblingler, başka halatlar hala yani var. Şimdi fakat hazır için netice yok. Hap, demek yetişme yaptı onge. Misal için, eğer de açımız mümkün. Barcelona yetişme yaptı. Barcelona yetişme yaptı. Nam yetişme yaptı. O PSG, şimdi... PSG'nin Barcelona düşürü varsa bu mıydı Messi için? Barcelona'da oynayıp sağlık ya. Barcelona, bu Barcelona. Sizce bu futbol ataması de Paris Saint-Germain futbol ataması mı? Futbol atamaları var o'zi. Milan, Inter, Juventus, Arsenal, United, hatta ki City'ni ham futbol ataması deb bilmagan bo'lardi. Nomi deylik, Barcelona, Real, hatta ki Valencia ham PSG'dan ko'ra ko'proq nomdorroq deb o'ylayman. Nomi jihatdan umuman futbolroq de. Bilbao desiz mana chiroyli chiqadi. Bilbao hattoki Atletico Madrid, PSG'ni bilmadim. Fransiyada hattoki Lyonni men o'ylaymanki, Marsel, Lyon futbolroq jamoalarda. Futbolroq. PSG'da. Endi Lyonlar o'z vaqtida aynan bizni davrimizda gigimon jamoa bo'lganda, biz shuning uchun Lyonga bo'lgan simpatiyamiz Paris Saint-Germainga qaraganda boshqacharoq. Lekin bir narsani aytmoqchiman-da, parijliklar tarkibida o'zingiz aytib o'tdingiz, nomlar bor. Bittasi bilan bir jamoada uzoq vaqt o'ynagan. Neymar misol uchun. Kylian bu yerda fantastik o'yin ko'rsatdi. Di Maria, tarkibga qaraydigan bo'lsak, nomlar juda ham qo'rqitadigan nomlar. Ramos mana misol uchun ko'payib ketdi-da, Ibrohim. Shunda o'ynamasa Messi qatti o'ynaydi. Barcelona demaydi faqat. Ko'payib ketdi-da. Ko'payib ketdi PSG. Ya Messi menimcha o'ynab ketadi, ozgina vaqt kerak nazarimda. Nazarimda u hali qancha qoladi sizning fikringizcha Paris Saint-Germainda Messi? Faoliyati o'sha tugatadimi yoki boshqa klubga qaytadimi, nima deb o'ylaysiz? Menimcha qaytib ketsa kerak. Barsaga qaytsa kerak. O'zi Barsadan bir amallab ketqizishdi. Men qaytsa kerak, sal haligi o'yinni miqyosi tushgandan keyin, oilalarini miqyosi tushgandan keyin. Ha, yoshi bir 40 larga borib qolgan edi, maqsadingiz to'g'rimi? Balki qaytsa kerak. Endi PSG'da faoliyatini yakunlamasa kerak. Nisbatan yoshi oshib ketdi, Ronaldo'dan 2 yosh kichkina. Endi men aytmoqchimanki, Ronaldo'ni yoshida Messi shunaqa o'ynay oladimi? Uni bilmadim. Taxminan. Endi hozir bir oy bu ko'p narsa hal qilmaydi, Ibrohim, keling. Yana ozgina vaqt beraylik Messiga o'ynasin. Vaqt beramiz. Men ko'p Messiga 2 yil vaqt beraman. Sizga keyin vaqtingiz bo'lmay qoladi. Shuning uchun hozirda hammasini so'rab olsam, siz oldindan ko'ra bilmadim lekin. Yo, yo. O'ynab ketadi, bari Messi o'ynaydi. Chunki Messi bu fantastik o'yinchi. Misol uchun Messi bilan Ronaldo o'rtasida ko'p bu Messi va Ronaldo deyishadi. Men Messi deyman. Siz ha? Ha, Messi deyman. Alaro ayting, hozir Barselona muxlislari sizni juda ham bugun qarsaklar bilan kutib olishadi ko'rsatuvdan. Ya, menga u qarsaklik kerak emas. Men o'zim fikrimni aytaman. Ronaldo yoki Messi deganda men Messi deyman. Demak, siz Messi fikrida. Alisher Uzoqovning fikrlarini eshitdingiz. Ana endi esa bir yaqin do'stingiz bor-da. Men aniq aytaman, o'yindan keyin baribir gaplashgansiz bu inson bilan. To'satdan himoyada paydo bo'lgan bir do'stingiz bor. To'satdan mana qani. Boya biz Umid aka bilan gaplashganimizda orzuylardagi jamoani tuzdiladi, qarang. Ba bir yuqadi-da, qozonga yaqin yursang deydi-ku. Tarkib tuzib keldilar-da. Himoyaga bilasiz kimni qo'ydilar? Shomurodovni qo'ydilar. Himoyaga. Himoya Shomurodov. Yana qarang, Roberto Carlos, Sergio Ramos, Puyol dedilar-da. Va himoyada yonida Shomurodov. Mana aytdim, to'xtaysiz dedim. Ana endi sizni gaplashgansiz. Endi Odil Ahmedov haqida gap ketyapti. Odil endi faoliyatini tugatdi terma jamoada. 50 yil oldin tugatmoqchi bo'ldi, lekin oxiri tugatdi baribir. Va himoyada uni o'ynatish va umuman O'zbekiston milliy terma jamoasini saralash bahslaridagi ishtirokini qanday baholaysiz? Ya'ni o'sha xorijlik mutaxassisga bo'ysunmaslikmi yoki bo'lmasa muhim o'yinlarda ochko yo'qotish, Falastin bilan bo'lib o'tgan uchrashuv deymizmi? Umuman nima deb izoh bera olasiz O'zbekiston terma jamoasi haqida? Endi avvalo bir
futbol siyosatini oladigan bo'lsak-da, bizda davlat o'sha baribir noto'g'ri. Bizda umuman futbolimizga bo'lgan e'tibor, uni strukturasi, strategiyalari hammasi umuman juda noto'g'ri ketyapti. Misol uchun bizani prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev ko'p ta'kidlaydi-yu, eng quyi qatlamdan, eng quyi qatlamdan boshlash kerak, eng quyi qatlamdan ko'tarish kerak, eng chekka-chekka qishloqlardan, eng chekka-chekka o'sha shahar rayonlardan, o'sha har bitta sohani eng tegidan to'g'rilab kelish kerak deyilgan bir to'g'ri, bir mantiqiy, bir strategiya bor bu tayyor. Va shu narsa O'zbekiston milliy terma jamoasi bu eng yuqori punktida turadigan holatda punktu. Ungacha bo'lgan holatlar juda ko'p bardakdi bizda. E'tiborsiz, mablag'siz, tushunyapsizmi? Pul to'lanmaydi deysizmi terma jamoa futbolchilari? Yaxshi pul to'lanadi. Yo, terma jamoa emas. Terma jamoagacha bo'lgan holatlarda, tushunyapsizmi? U Super Ligamiz olaylik yoki Pro Ligani olaylik. Men ancha o'sha nechidir yil o'shaning ichida ham yurdim birinchi ligada. Buttagi holatlar juda ayanchli. Agar o'sha holatlar to'g'rilanmasa, mana Angliya nimaga? Angliyaning 4 ta divizion, 5 ta divizioni bor. 4-chi divizionda jamoaning futbolni o'yin ko'rgani ham deyarli 80-90% odam tushib haliga azartda bir futbol ko'rib tomosha qilib ketishadi-da. Shunaqa holatlar bor. Va nazarimda ana o'sha yerdan to'g'rilash, tepadan to'g'rilash kerak emas. Tepa o'shanda o'sha avtomatik ravishda o'zidan o'zi sekin to'g'rilanib ketadi. Bizni aytishimiz mumkin, tam Odil Ahmedov himoyaga o'tib qolgani, Vadim Kornelich oldingidek formada emasligi yoki ani Kuperlik kelib ketishi yo'q, ular sabab emas. Ular sabab emas. O'zi shunaqa bo'lishi kerakki, mana o'sha futbolni, futbolmi? Futbolni to'g'rilaylik. Futbol deganda bizni milliy terma jamoaga faqat e'tibor bermaylikdi. Futbol to'g'rilash kerakmi? Demak, futbol nima bor bizda? Masalan, 1-chi liga bor, Pro liga bor, Super liga bor va shu Super ligamizni sistemasini to'g'rilab qo'yib olaylik oldin bitta normalni bir qani kim bormi, kim ishlayapti o'zi? Ibrohim qachongacha har yarim sezonda almashtiradi. Shunaqa ham bo'lib ketdi shekilli uje. Bir qarasi 12 ta ekan, bir qarasi 16 ta, bir qarasi 14 ta. Ikkita davra o'ynaydi, uchinchi davra qattadi, chalkashib tashladi-da, bo'ldi. Bo'ldi, qo'p qo'yinglar, 15 ta, 20 ta kamanda o'ynasin. Sho, nima qilasizlar, kasha qilib? Nima bu? Endi yengilik yaratdi. O'zi qanaqa yengilik, kerak emas yengilik. Bo'ldi, yengilikni Angliya o nechidir yuz yaratib bo'lgan futbolni o'ylab topib bo'lgan. Nima qilasizlar, aqllilik qilib. To'g'risi-da. Bo'ldi, teyishmasin. Nima qilib, nima strategiya bor? Keyingi sezondan bir nima o'ylab topishadi hozir. Bitta qo'yadi, u sekin-sekin shakllanadi. Ko'nikish bo'ladi. Avvalo muxlislarda ko'nikish bo'ladi. Keyin futbolchilarda ko'nikish bo'ladi. Muhit sekin-sekin o'sadigan narsa. U tap o'tdi, bo'lmadi. Tap o'tdi, bo'lmadi. Yo'q, bo'lmaydi u. Bu yillar mobaynida bunday shakllanadigan narsa. Har yil almashtirilsa nima bo'ladi? Bo'lmaydi. Shu narsa holat. Bu albatta o'zimning shaxsiy fikrim. Agar kimgadir tegib qolgan bo'lsa gaplarim, men adda shu uzr so'rayman. Endi bu shaxsiy fikrda. Shunaqa holatlar, shunaqa holatlar. Keyin media sohasidan bevosita bog'liqlik bo'lgani uchun aytamanki, azgina marketingni qo'llab qilishsin. Bir formalarini chiroyliroq tikishsin, bir dizaynerga uchrashsin, shu Pro ligadagi, Super ligadagi komandalar iltimos. Bir sal chiroyliroq formalar kiyishsin shu futbolchilarimiz, bir chiroyli familiyalar, ana shriftlarini ozgina dizaynerlar nimadirlar qilib berishsin. Bir bo'lar-da Bunyodkor klubini formalari. O'sha oltin rangda yozilgan chiroyli formalar. Mana logotiplarimizni bir chiroyliroq o'ylab topishsin. Ansan translyatsiyalarimizga ozgina ahamiyat berishsin. Mana UzReport Futbol TV qani eng zo'r sharhlovchilar o'tirib shu bizani Pro ligamizni sharhlab o'tirishibdi-da. Bu yaxshi, bu yaxshilikka anaqa. Lekin faqat sharhda emas. Ko'rasizmi, bitta sharh yaxshi, bo'ldi. Boshqasiga boshqa fikr bildiramiz. Bo'ldi, sharh nima qildinglar? Sharhlovchilar sharhlashyapti. Zo'r, bo'ldi. O'sdi, zo'r Pro liga eng zo'r.
Yo, tarixda namoyish etilyapti. Pro liga namoyish etilish boshlandi. Sekin-sek, ana endi o'sha har bitta detaliga ahamiyat beraylik. Berish kerak nazar. Shundaygina biz o'sha terma jamoagacha chiqib boramiz shundaygina. Tushunarli va yana oxirgi savolimda mana biz hozir gapirdik, Yevropa futboli haqida gapirdik. Men Chempionlar Ligasi umuman olganda aytmoqchi bo'lganim, bizni chempionatda peshqadam jamoalarimiz Osiyo Chempionlar Ligasida ishtirok etishadi. Tugadi. Tugadi. Sizning fikringiz? Men ko'rmayman. Ko'rmayman. Men milliy chempionatni ko'rmayman. O'sha nima sababdan biz Osiyo Chempionlar Ligasida nimagadir erisha olmaymiz? Yo, mana mana shu sabablar. Men u milliy chempionatni ko'rmayman, Ibrohim to'g'risini aytaman. O'sha Yuriy Vasilyevich ketganlaridan keyin shu neftchi bilan paxtakor, navbahorlarni o'sha oddushi mana hozir mana aniq yillarini ham aytaman. 97-98 yillar deb bo'lgan shunaqa oxirgi yaxshi chempionatlarimiz. O'shandan keyin hozir bitta klub bor O'zbekistonda. Paxtakor. Bo'ldi. Bo'ldi. Boshqa klub yo'q. Yo'q, boshqa klub yo'q. Mana qarang, Turon degan komanda chiqdi, shuni ham chopib tashlashdi-da, mening nazarimda. Chiqdimi, xarakterimi? Voy, vot mana mana shu yerda qarang-da. Xo'p. Shu rahbarlik ish qilish kerak edi. Turon degan komandani butun O'zbekiston eshitdi. Xabari bor. Nima qilasizlar uni chopib? Navbarot poddirishga qilinglar. Komanda chiqib kelyapti-ku. Sponsor topib beringlar. Xo'p, sponsor puli bo'lmasa, yana sponsor stadionimiz, stadion translyatsiyam, jurnalistlar yuboringlar, marketingni xot qilinglar, formasini chotki reklamalar, palonchi, pistonchi, bunisi, bunisi deb reklama oliy ligaga olib chiqinglar-da. Ko'tarib, bir to'rttaliklarga harakat qilsin, chunki o'zi shunaqa xohlasa hozir misol uchun Navbahor ham 3-chi o'ringa olib chiqib qo'yishadi baribir bizning chempionatda-da. Olib chiqinglar, nom chiqyapti-ku, xalq tanidi-ku Turon degan komanda. O'sha ishkal bo'ldi, boshqa bo'ldi, tanidi. Xot qilinglar, olib chiqinglar, bir tomoshabinni qiziqtiringlar, muxlislarni qiziqtiringlar, xatabi shunaqa ishlar qilishsin, xatabi. Tap tup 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 olib chiqdi-da, tap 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 deb yana yo'qotib yuborishdi. Ha chiqdi, hamma bildi, eshitdi. Voy, davay poddirishka qilamiz, davay olib chiqamiz bu komandani. U misol uchun nechidir yildan beri oliy ligada yurgan dapustin kimni aytishimiz mumkin? Faqat oliy ligada o'sha o'rta miyona jamoalardan ko'ra shu oxirgi 1 yil 2 yil ichida Turon nomi mashhurroq bo'ldi, to'g'rimi? Nimaga foydalanmaymiz shundan? Yo, biz paxtakor. Paxtakor. Bo'ladi o'sha bizga bitta komanda. O'ynab yurishsalar. Shahar markazida katta zo'r stadioni bor. Bunaqa intervyu ancha bo'lganda bo'lmaganiga. Qoyir gap yo'q. Siz shuncha emotsiya, shuncha dardni yig'ib kelganingiz bilindi. 2 yil rasa yig'ibdi. Rasa yig'ilibdi lekin. Alisher Uzoqovni orzu edik Arsenal. Orzimdagi Arsenal tuzamiz. U yo'q u. Yo'q bo'lsa ham tuzamiz. Tuzamiz. Ketdi darvozabondan boshlab hujumgacha. Xo'p, darvozabonga men Jens Lehmannni qo'ygan bo'lardim. Xo'p, Jens Lehmann. Simon bilan kelanib turdim, lekin Lehmannni tanladim. Himoya. Markaziy himoyada Tony Adams, Sol Campbell. O'ng hozir futbolda o'sha jamoa keladi hozir. O'shanga aytayapman, qani bir tuzuklik. O'ng qanot himoyachisida keling Tomiyasuni qo'yaylik. Mayli, eskilardan emas, sal raznobrazie bo'lsin. Hozirgi kelgan Tomiyasu Yaponiya. Bu baribir bu siz aytayotgan futbolchilar sizda simpatiya uyg'otgan futbolchilar hammas. Chap qanot himoyaga Eshliko. Xo'p, Eshliko. Tayanch ana himoya zonasiga Patrik Vera. Patrik Vera markaziy yarim himoyada Santi Kasorla. O'ng qanot yarim himoya 4-4-2 bo'yotdi. Ha, shunaqa hozir. Viltortni qo'yamiz. Xo'p. Chap qanotga istesini Pires. Pires. Oldinda Berkamp, uning yonida Anri. O'rningizga tushib qoldim, jamoa bosh murabbiyi. Venger, Venger. Baribir Venger-a, nima bo'lsa ham Venger-a.
o'zgarmaydi fikr. Ya, doda, doda. Azizlar, bu Alisher Uzoqovni orzulardagi jamoa. Juda ham keskin bahs bo'ldi. Endi vaqtda bilasizmi, agar vaqt sal kattaroq bo'lganda men nazarimda tushib oila ham chiqdi. Oila chiqib stadionni anti yopishligi kerak, biz ham kutib o'tirishdik. Bunyodkor! Voy! Va qayda borishmaydi, va? Qarlashamiz. Yo, o'zimiz chiqib ketamiz sekin, o'sha yerga bormaydi. Ancha baqirib oldim. Bo'ldi, bo'ldi, ketyapmiz. Stadionni yopishligi kerak. Salomat bo'linglar, aziz futbol muxlislari. Shu narsani bilinglarki, futbol futbol mavzusida hamma o'zini aqlliman deb biladi, shu jumladan mana. Shuning uchun mana agarda fikrlarim kimgadir qaltis yoki qattiq deb qo'ygan bo'lsa, men uzr so'rab qo'yaman. Bugungi fikrlar shaxsiy fikrlar bo'ldi, albatta. Shuning uchun bu fikrlarni qabul qilish, qabul qilmaslik bu sizlarning qo'lingizda. Futbol tomosha qilishda davom etinglar. Hamma jamoalarga omad tilayman, shu jumladan Manchester Unitedga. Ajdar o'zlanmatda men ham Arsenal muxlislariga, Napoli muxlislariga albatta omad tilab qolaman. Va nima deyishimiz mumkin? Ofsayd ko'rsatuvining bugungi sonida aynan ofsayd ko'rsatuvining ilk sonida mehmon bo'lgan do'stimiz Arsenalning O'zbekistondagi eng ashaddiy muxlisi Alisher Uzoqov janoblar bo'ldilar. Uzoq kutilgan familiyaga har tomonlama mos bo'lgan efir bo'ldi. Va nima deyishim mumkin, sizga kattakon rahmat deyman. Azizlar, mana shu yerda bugunchalik xayrlashamiz. Ofsaydni kuzatishda davom eting.